Assalomu alaykum aziz do'stlar, hurmatli mijozlarimiz. Bugun Max Tuning'da Kia K5 avtomobili. Bu mashinani polniy qilib berdik. Kia K5-chi, ko'rib turganingizdek mana. Kia K5. Mashinani o'zini birinchi ko'rsataylik, keyin polniy nima ishlab qilib berganimizni xuddi etib tanishtirib o'tamiz, xolisi. Birinchi kuzufiga polniy polirovka qilib, ustidan plyonka yopishtirib berdi, zaštitniy plyonka kuzufga. Polirovka qilingan, zaštitniy plyonka yopishtirilgan. Polniy kapot, krilo hamma yog'iga yopishtirib berganmiz. Keyingi ishimiz sidenalariga nakitga chexol qilib berdi. Chexolni ham qanaqa materiallardan qilinganini aytib o'taman oxirida. Oldilari bilan ko'rasizlar, nakitni chexol qilib berilgan, polniy i Pandora signalizatsiya qo'yib o'rnatib berdi. 4GL degan modeldan. Mana mana bu metkasi. Alloh xolisi. O'zi zavodskoy pultida ham ishlaydi. It ko'proq telefondan upravlyat qilinadi mashina. Telefondan o'zi Pandora Pro programmasini yozib olib, telefondan upravlyat qilsa bo'ladi. Xo'p, mana pultdan yopilishi ko'rsatib o'tamiz. O'zi zavodskoy pulti ko'rasizlar, hamma oynalari ochiq, i luki ham ochiq. Yopamiz. Bakovoy yopildi. Ko'rib turganingizdek, hozir oynalar ham 5 sekunddagi baravar ko'taradi, mana ko'tarishni boshladi. Luklari ham yopiladi, xolis. Bo'ldi. Mashinani yopildi. O'zini pultidan zavod qilsa bo'ladi, ochib yopsa bo'ladi, bagaj ochsa bo'ladi. Babichni ichida ko'proq metkadan ochib yopsa bo'ladi. Eng ko'pi baribir telefondan operator qilinadi mashinamizni. Xudo xolis, mana pultdan zavod qilishini ham sizga ko'rsatib aytib o'tamiz. Pultda yopadigan 3 marta bossangiz zavod qiladi. Katta ko'rayotgan bo'lsangiz, avariyangiz o'chib yondi. Hozir bak ochilib, zavod qiladi mashinani. Bu Pandora'ni funksiyasi mana. Bak o'ylarimiz ochildi. Tablolari ko'rayotgan bo'lsangiz, zavod ochib yondi, mashinamiz zavod bo'ldi. Xudo xolisi. YK5imiz zavod bo'ldi. Mashinani ochib, bemalol o'tirib haydab ketsak bo'ladi. Startni bir marta bosib haydab ketib turamiz. Mashina ochildi. Metkadan ochdik. Xo'p, salonlariga ham polniy laminatsiyalar qilingan, obshivkalariga, paroklariga polniy qilingan. Ko'rib turganingizdek, i Pandora'ni komplektida starstopini qo'yib o'rnatib berdi mana. Starstoplari ham как заводской ishlaydi. Kia K5 ko'rib turganingizdek, cho'tka chiqdi mashinamiz. Chexolni ko'rsatib o'taylik. Nakitni chexol qilib berganimizni aytib o'tdim. Xo'p, chexol o'rtasi original Alcantara. Ko'rayotgan bo'lsangiz, yaqqa-yaqqa qilsa tuslanmaydiganidan. Juda ham kachisinli. Choklari ham bir tekisi chiqqan. Niya 5-inchi dizaynda qilib berganmiz, xudo xolisi. Cheti angliski material. Bilan tog'chilarga qarab material qilib berdi. Angliski materialdan qilib berganmiz. Orqalari bilan. Xudo xolisi, cho'tki chiqdi bu mashinamizni. Endi shunaqa narsalar, navorotlar kerak bo'lsa, qiziq bo'lsa, bemalol murojaat qilasizlar. Maksimni kanalimizga cho'tki huquq beramiz. Hamma uslugalarimiz bor. Hozir Pandora'ni o'rnatib bo'lingan. Hozir SIM kartasini qo'yib, o'sha GSM bloki bor, SIM kartalarini qo'yib, telefondan operator qilinadigan qilib ishlatib beramiz. Bo'ldi, mashinalarni yig'ib olsa bo'ldi, xudo xolisi. Boshqa ishi qolmadi mashinamizda. Salona obshivkalari bagajni ham ochamiz.